Barchaga assalomu alaykum Minecraftlarga, sizlar bilan men Falsafa Sher. Lucky blokning ikkinchi qismini olamiz. Bu safar o'zim pachaqlayman. Golemlar. Albatta qor. O'tgan safar qochib ketgandim, bu safar ham qochib ketishim kerak. Va mana. Yo'q, menga tezlik berdi. Men pachaqlaganimdan beri. Uzoqlarni quchaman. Yo'q. Like bosib obuna bo'lib qo'ying, tezroq 50 ta bo'lib olaylik. 4ta temir, 4ta oltin, 4ta zumrud, 4ta. Yo'q. Yaxshi. Tepa qo'ring. Men qatlarga kelib qo'yganimni ham bilmayman. Tezroq. Bu safargisida kelib inventarni yoqdingizmi? Yo'q-da. Yo'q. Qoch kelishyapti. Like bosib obuna qo'ying, 50 ta bo'lib yangi kanal ochib, akam bilan albatta zo'r qismli video olmoqchimiz. Shuncha strukturani qayerdan paydo qildingiz? Mani o'zing oldinga teleportal qo'y. Hop. Yana tezlik. Fartirladi ishingizni qarang. Yo'q, jo'ra-jo'ralar. Bu qishloqlarni ham 100 ta nima berdi? Darajami? Do'stlar, like bosib obuna bo'linglar. Xudo xohlasa 50 ta bo'lamiz inshaalloh. Sen ham o'l, ashta boshlaylik, bag'i kelib qolyapman. To'xtang, hop. Men uni olishga tepa qivarmasam bo'lmaymi? Keldi. Voy bila, voy bila. Qani kim? Yo'yami? Menda oltin qilich bor. Shapaloq solib tashlayman. Sindiray dedi. Men tirikman, yaxshi. O'qib kelishni ko'rdingizmi? Ha, agar meni videomda ko'ringaningda edi, zakonni o'qib qo'ydingda. Ha, o'ldim. Battar bo'ldi. Ichida o'rgimchaklar qisilib bo'ldi. Otlar chiqolmayapti. Creator 900. Shu Mahmudjon. Siz bechora otlar endi egarlagan keluvdi. O'tgan safargi videolarga qatishni boshladim yana. Sanda qatayotgandim, lekin menda ishlayapti. Bu safar super qo'ziqorindagi super sandiqni men olmasam bo'lmaydi. Qo'ziqorinda sandiq bormi? Da, tevasida bo'ladi. Va turibdi. Uzoqqa uchiruvchi cho'pay va yondirib yuboruvchi cho'pay. Yo, bana qo'rqib ketdim. O, galimga qarshi zombi, gigant zombi jangi. Orada mana borman, hushyor bo'linglar. Jim videoga olyapman. O, galim yetdi. Orada mana bor, qo'yapti. Oltin forma. Aka, tez tevaga chiqing, gap bor. Men pastaman. Tezroq tevaga chiqing, gap bor. Ha, zina ham ochildi bizga. O, ana. Chiqdingizmi? Qarang aka. Qarang. Siz unaqa uchib ketdingiz, men o'lib qoldim. Zato o'shanda ham realda jonim oldi. Har holda uzoqqa uchirdi. U aka menga omadli narsa tushdi. Aytaymi? Uycha chiqdi, uycha. Qoplovchi? Ya. Ichida qilichi bor, qalqoni bor, tridenti bor, lucky bloki bor, uycha. Yaxshi xabar, kravatga spawn point bossa bo'ladi. Infinity tugamas o'qa. Da. Qalqonni qo'yamiz. Qo'yamiz. Shibishni topamiz. Do'stlar, agarda sizga bu videolar yoqayotgan bo'lsa, Tezda like bosib obuna bo'lib qo'ying. Xudo xohlasa biz ham ko'tarilib yangi kanallarni ochib strimlar qilamiz. Voy, voy, Vex, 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 qochish kerak, qochish kerak, qochish kerak. Kelasi bitta yoyaman degunimcha yoyilib bo'ldim. Man yoyishyapti. Akamni bosib oling. Bosisholmadi. Давай, mast bo'lamiz. Sen mast bo'lish uchun ochqish kerak. Urma mani. Do'la qanday jaraydi? Man chiqib ketdim, chunki akam plyus 30 avro. To'ti, to'ti. Hijrit to'ylari muborak bo'lsin. Paypog'im oldi anaqa. Ana. Ana shumidi? Man paypog'ingizni ko'rganim yo'q hech qanaqa. San ichingda turibdi. Hozir oldingizga boraman. Man keldim. Qani? Paypog' qani? Qarang, menga qarang, mana paypog'ingiz menda yo'q. Ana, ayağına. Aldayapman. Sol. Qani, qani, qani. Och biqiniga uchiradigan sehr bilan solaman, uchib ketadi. Tavba qildim, bitta joyda tursa, o galim keldi, galim. Galim keldi, galim. Galim to'qmay o'radi. Rahmat sifatida galimni uchirib bo'lmasa galimni. Asrorlik erim galim tomonida yurib qoldi. Da. Pisok. Do'stlar, TNT portlataman videosini ikkinchi mavsumi chiqdi. O, mana shu bizga anaqa. Oldim. TNT portlatamiz mavsumini ikkinchi qismi chiqdi. Hatto birinchi mehmon Kayzo bo'ldi. Lekin sizlar obuna bo'lmadinglar. Tezroq obuna bo'lib, lek bosib qo'yinglar. To'ppa to'g'ri. Axir kanalimda 50 ta bo'lishimga ozgina qoldi-yu. Ham yana keyingi portlatuvchi artefakt bilan bo'ladi. Sizga ham sakrashni berdimi? Ham ichini berdi, ham sakrashni berdi. Menga temir bilan olmos kiyimlar kerak. O'shanda nezirit qilaman hamma yoqni. Sehrlangan kitob tushdagi. Menga O. Aka darajangiz nechi dedingiz? Siz bir martalik olov berishgan ekan. Nechi daraja? 101. Keling. Siz tapchkangizni suvni muzlatadiganiga sehrlaymiz. Davay tapchkangizni tashlab bering, men sehrlayman. Desam, to'xtang, men anvil bilan sehrlovchi kitob tashlab beray. Qanday daraja yo'qda? Toshlar orasidan o'tib ketyapman. Ana ikkinchisi paketdan. Qani sizga tapchkangizni sehrlaymizmi? Mana sizga anvil, mana sizga kitob. Ular ko'rishamiz yaxshi. Paypog'imni yecha olaymi? Ha, yechib sehrlaysiz. Men qayerda paydo bo'lib qoldim? Struktura joyda. Bu yerda nezrik o'ta ko'p. Bir pachalamay tursang millat. Hop. Yo'qol qo'llarni kitob anvil. Nam. Anvil. Mana ham yo'q. Ichiga tiqib qo'yding-da, kurtingga tiqding millat. Yonma, yo, zombi. Qoch. Ano yomon ekan. Qaysi? Yo. O'z-o'zidan portlar ekan videoga TNT. Xullas do'stlar, video shu joyda o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi video 3-mavsumda albatta kutib qolinglar. Sizlar bilan men Sher va Falsafa. Videoyimiz tamom.